Assalomu alaykum, assalomu alaykum, yurtdoshlar. 8 iyun 2025 yil, hafta kuniga yakshanba. Biz Laba, Damas narxlari bilan tanishtirib boramiz. Agar videomizda kamchilik, xatolar, kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yamiz. Oldindan bitta like tugmasini bosib qo'yamiz. Videomizda kamchilik, xatolar bo'lsa, uzr so'raymiz. Biz video syomkamizni boshladik. 2025 yil 8 iyun Qarshi mashina bozoriga syomka qilish uchun yetib keldik, akalar. Biz syomkamizni boshladik. Mana shu Labadan boshlaymiz. Assalomu alaykum. Yil nechiga tog'a? 2009. 9? 2009 yil deb turgan Laba mana. O'tkalar ham chiroyli yasalgan ekan, akkurat yasalgan ekan. Nomerlari ham chiroyli ekan. Balonlar o'rta xil. Mana o'zga holatlari. Tog'a, sal pastroq qilib qo'ying. Salgina. Pastroq, mani. Ha, telefondami? Oldi holatlari. Tog'a, buni necha pul qilib beramiz? Buni necha pulini necha pul qilib beramiz pulini? Pulni bilmadim, o'g'lim sotadi, keladi. O'zi necha pul deyapsizlar? Aytilish. 65 deb. 65. Ha. Qayerda mashinasi? Ko'kdala. Ko'kdala. Metani bor. Bor. Bu yasalgan Laba. Ha, Qancha yurgan o'zi? Endi 200 qancha ming yurgan ekan. Bor. Telefon raqamingiz? 93lik 93lik 248 248 68 Aha. 61. Bo'ldi. Ko'kdala mashinasi. 65 million savdosi bor deb akamiz, lekin Laba akkurat yasalgan ekan. Yaxshi qarab haydalgan ekan. 2009 Damas Laba qilingan. Hormang tog'a, assalomu alaykum. Yil necha ekan? 2009 ishlab chiqargan Laba mana. Yili yangiroq mana. Reshotkalari ham bor ekan. Metangazlari ham bor ekan. Ostki holatlari. Ko'p akalarimiz ostini oling deyapti. O'shanga mana ostini ham olamiz mana. Tilak istaklarga qarab ish qilamiz mana. Ostisi osti, ustisi usti. Ichki holatlar. Metan gazi bor ekan, ha, tog'a? Benzinga yuradi. Benzinga ham yurar ekan. Ha, muammosi yo'qmi korobka, motorda? Yo'q. Muammosi yo'q. Xato qilingan. Pulini necha pul deyapmiz buni? Buni 60 deyapmiz, biron nima o'tkazib beramiz. Aha, 50 lik bitam. Yo'q, 50 lik bo'lmaydi. Bitmaydi, ha? Bo'ldi. Telefon raqam? 91 948 20 24. Bo'ldi. Qayerda mashinasi? Sharsabz. Sharsabz mashinasi. Akalar, tog'amiz 60 million deyapti, savdosi bor deyapti. 50 million so'rab, 50 million kamroq deyapti, savdosi bor deyapti. Bemalol telefon qilib Sharsabz mashinasi. Motor korobkada ish yo'q deyapti. Hormang tog'a, assalomu alaykum. Yil necha ekan? 4 2004 ishlab chiqargan Damas. Puli yengilroq Damas so'ragancha. Balonlar yangi ekan. Metangazlar bor ekan. Tog'a, buni necha pul qilib beramiz naqd pulga? Bo'lmasa Necha pul deyapsizlar? 37. 37. 30 ga bitami? Kraska Yo'q. yo'q. Kraska родной, faqat uchib qolgan joylari bor. Uchib qolgan joylari bor. Motor, korobka, задний мост, ishi yo'qmi? Ishi yo'q. Ishi yo'q. Bo'ldi. Telefon raqam? 93lik Aha, 118 05 64. bo'ldi. Qayerda mashinasi? Kitob. Kitob mashinasi. Akalar, 2004 ishlab chiqarilgan. Kraskasi родной, bunday uchib qolgan joylari bor, lekin kraskasi родной. 37 million savdosi bor. Telefon raqami qoldirib akamiz. Biz video syomkamiz davom etamiz. Xo'sh, bizga pachka Damazlar, yili yangiroqlar kerak. Hormang boshliq, assalomu alaykum. Yil necha ekan? 97. Yutib qo'ysa bo'ladi. Ha? Qo'yaveraymi aka? 2007 man Damas. Yili eskiroq Damazlar ko'p kiribdi bugunlik. Mana ichki holatlari lilonim qilingan, pol, чехол poli qilingan, xolos, tayyor ekan. Потолок lar o'zgartirilgan ekan. Аккуратный ekan ichlari. Ichlarini akkurat saqlagan ekan akamiz. O'zi uchun qarab mingan ekan. Metan gazlari bor ekan. Boshliq, bu necha deyapmiz? 40 deyapmiz, kamim. 40 million savdosi bor. 2007, краска. 97. 97, краска si. Краска полный bo'lgan. Полный bo'lgan. Bo'lishini tushib qilib beramiz buni, boshliq. Kelishamiz ya. Savdosi bor. Qayer mashinasi? Xonobod. Xonobod mashinasi. Telefon raqam? 91 221 21 32. Bo'ldi aka, savdoyingiz bersin. Akalar, 40 million savdosi bor deyapti. Bemalol telefon qilaverasiz. Bu Osiyo bozori 70. Ha, tog'amiz savdosi pastdan gavjum. Savdosi pastdan zo'r. Klientlar pastdan kelyapti. Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Assalom. Charchamayapsizmi? Mazangiz zo'rmi? O'zingiz O'zingiz bilan hamma obunachilaringizni o'zingizdan tabriklayman, akajon. Shunday bo'lsin. O'zingiz qalaysiz? Xudoga shukur, akajon. Nima, bir ikki bozor ko'rinmay ketdingiz? Ozgina dehqonchiligimiz bor aka. Shu bilan Surxondaryoga edik. Mana yana Sizni keldik. ko'p so'rashdi. Rahmat aka, shu muxlislar uchun rahmat hammasiga. Ayting bugun. Hurmat uchun. 2022-yilda Labour rusumli avtomobilimiz chiqqan. Yurgani bir kurk bo'lgan, motor маскировка ochilmagan aka. Ikkita metanchasi bor, 30 tali, 35 tali, siqib 65 tali. Краска toza aka. Mana bunisi ham xuddi shunday aka. 65 kilometrmi, 67 kilometr yuribdi bu aka. Ya, yurgani. Metani bor, краска toza. 2022-yil. Bunisiga keling aka. Mana bu Labour rusumli avtomobil. Budkaligi bor aka. Budkaligi. Ishlar bilan tushavering. 21 ga 22. Bu yoqqa keling. Xullas, lava bo'yicha sizga bemalol. Akajon, bemalol, ha, mana чехол, полик, vos, hamma narsa qilingan aka. Xullas, tayyor ekan. Tayyor ha. Buguncha uchalasi, bugun. Uchalasi. Запас i Osiyo avtokreditga nariq yana ham bor, mashinalarimiz ko'p. Ha, yana ham ko'p. Nasib qilamiz. Uni yilini 20 21 ga 22. 21 ga 22 man. Ha. Xullas, tog'amizga lava bo'yicha bemalol murojaat qilaverasizlar. Pastdan lava bo'ladi. Labo olaman, labo sotaman deganlar telefon qilsin aka. Bemalol telefon qilaverasizlar. Xohlagan variantidan bor. Budkal tayyor ekanlik. Budkali, irshotkali xohlagan variantdan qilib beramiz aka. Buni necha qilib beramiz 21 da? Qarang, uchalasini 90 milliondan deyapman. O'tib beramiz aka, savdosi bor, ha. Bo'ldi. Muxlislar telefon qilaversin. Buni ham syomkasi qilamiz. Xo'p aka. Osi Ishlarni holatda. ko'rsatib hammasini. Tayyor budka qilingan ekan. Xullas, tog'amiz bitta joyda uchasi 90 million savdosi bor deyapman mana. Ikkinchisi bu mana. Kimdir budka xohlaganlarga narg'isi, agar budka kerak bo'lsa desa, bunisi mana. Hamma variantdan bor. Xohlagan labon variantdan bor. Buni ham metan gazlari bor. Gazlar bor. Ha, bu uchinchisi akalar. Uchalasi ham akamizda. Bunga ikkita gaz balon qo'yilgan ekan. Ostiga ikkita metan bor ekan. Ikkita gaz balon qo'yilgan ekan. Ichki holatlari. Telefon raqami ayting endi. 99lik 458 15 39. Bo'ldi. Kimdir labo olaman va sotaman deganlar telefon qilsin. Telefon qilaversin, ha? Ha, barterga yo'q. Bo'ldi. Bank yoki naqd orqali. Bo'ldi. Bu 21, bu Hammasi 22. 22 hammasi. Hammasi. Bo'ldi. Xullas, telefon qilaversin. Xo'p akajon, sog' bo'linglar. Charchamang, savdoyingiz bersin. Voy. Biz yil yangiroq Damazlarga o'tyapmiz. Aka, hormang, assalomu alaykum. Yil necha ekan Damazni? 20. 20. 2020 yil ishlab chiqargan, mana naborat qilingan Damaz. Jihozlar. Pultlari bor. Boshliq bu necha deyapmiz? 20. Pulini. 80. 80 savdosi bor. Savdosi bor. Kraska Top toza. toza. Yurgani Yurgan 111 ming. 111 ming yurgan. Motor, korobka, zadnimoz. Ishi yo'q. Yo'q. Telefon raqamingiz? 97 Aha. 290 Aha. 84 80. Bo'ldi. Qayerga mashinasi? Qarshi. Qarshi Bu mashinasi. ham bor. Akalar, Navrot ko'proq odamlar so'raganlarga yuborib qo'yamiz. Diska, balon hamma narsa qilingan aka. Bu ne yillik boshliq? 23. Bu 23 aka mana yili yangiroq. Akamizdan ekan bu. 23. Ha, tomosha. Metani bor aka ikkoni ham. Buni ham yetadi bor ekan. Konvertlar bor. Qo'ygan ekan. 13 balon metan. Boshliq buni necha qilib beramiz? 23 ni. Oxirimi? Aha. 85. 85. Telefon raqami qaytarib bering. 97 Mhm. 290 84 80. Bu qaya bu Qarshi. yurgani qancha edi yurgani? 33 ming. 33 ming yurgan. 23 33 ming yurgan. Metan gazlari bor, chexol polik. 85 million deyapti. Telefon raqami qoldirdik. Akamizga telefon qilaverasiz bemalol. Kraskasi родной ekan. Pachka mashinalar. Mana shu ikki akamizga Gentra deysizlarmi, Cobalt deysizlarmi, bemalol murojaat qilaverasizlar. Yurtdoshlarimizga bilan deb qo'ying, Tosh aka. Assalomu Assalomu Yetkazsizlar-ku. Kunimiz xayrli barakali bo'lsin. Shunday bo'lsa, Alloh rozi bo'lsin. Bilan deb qo'ying yurtdoshlarimizga. hammani ishiga omad mana Mashrabjonni ham ishiga omad. Aha, shunday bo'lsin. Chan qilib qo'yaversin. Ha, yurakcha like, подписка. Pachka Damas. Ko'rmadim, bitta ko'rdim Pachka Damasni man. Pachka Damas. Yo'q. Egalar biz vaqtli keldikmi? Egalar uncha hali kelmagan. Egalar yo'q hali. Hormang boshliq, assalomu alaykum. YouTube'ga qo'ysa bo'ladimi? Bilmam egasi. Yodlam. Ha. Boshliq Damas yil necha ekan, assalomu alaykum? 24. 24? Mana 24 yili yangi Damas so'raganlar. Metan gazlar bor ekan. Afishkalar mana koja qilingan, divarni to'shalgan, polik, chexol xolos tayyor ekan haydashga. Tepadan ham koja qilingan. Yurgani 25 ming yurgan ekan. 24 balon, metan, chexol, polik tayyor qilib qo'yibsiz. Tayyor. Xullas, minishga tayyor. Minishga. Kraskasi родной. Ha. Necha pul beramiz aka buni bo'lish? 95 kami bor. 95 million savdosi bor. Ha. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 97 Aha. 639 00 70. Naq beraman, 90 beraman desa beramizmi? Gaplashib turamiz. Bo'ldi. aka. Qayerga mashinasi? Sharsabz. Sharsabz mashinasi. Akalar 24 ga 24 25 ming yurgan. Xullas tayyor. Balon deysizmi, chexol deysizmi? Damazga nima kerak bo'lsa hammasi qo'yilgan. Ashkalar ham koja qilingan, tepalar ham koja qilingan. Akamiz telefon raqamini qoldirdik. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Qarshi mashina bozordan. Ko'p Damazlar mana egalari kelmagan hali. Akalar biz ikkinchi qismni tugatdik. Xudo xohlasa inshaalloh hozir 1 soat, 2 soatda jonli efir boshlaymiz. Kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yamiz akalar. Har mashina bozor jonli efir qilamiz. Videomizda kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Bitta videomiz yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yamiz. Obuna bo'lib qo'yinglar akalar.